Zamon muddatlik savdo tarmoqlaridan siz kutgan yangilik. Endilikda barcha turdagi maishiy texnikalarni O'zbekistonning istalgan nuqtasidan turib 6 oy muddatga boshlang'ich to'lovlarsiz xarid qilishingiz mumkin. Xaridni amalga oshirish juda ham oson. Buning uchun shaxsni tasdiqlovchi pasport hamda 6 oy muddat aktiv holatda turgan plastik kartaning o'zi yetarli. Endilikda siz Samarqand, Buxoro, hattoki Qoraqalpog'iston respublikasidan turib ham 6 oy muddatga boshlang'ich to'lovlarsiz barcha turdagi maishiy texnikalarni biz bilan sotib olishingiz mumkin. Zamon muddatlik savdo siz uchun doim eng yaxshilarini, eng qulaylarini va eng sifatlilarini ilinishda davom etadi. Murojaat uchun telefonlar 90 kod orqali 361-0055, shuningdek 91 kod orqali 324-0550. Xarid qilingan barcha texnikalar 1 kundan 3 kun oralig'ida ekspress pochta orqali manziliga yetib boradi. Shuningdek, har bir xarid qilingan texnikalar uchun qo'shimcha sovg'alarni ham qabul qilasiz.